Engaging the enemies. Enemy down. Now I'm hurt! Enemy eliminated. Eliminated. Engaging the enemy. Engaging the enemy. Enemy down. Enemy eliminated. Engaging the enemies. Enemy down. Now I'm hurt! Enemy eliminated. Enemy eliminated. Release the smoke for inspection. Supply box here. Reloading. Cover me. Doğru da böyle çok iyi Ece buradan. Biraz sabit. Хорош, брик, шпита, о, а. Бо. The airdrop is coming. Barchaga assalomu alaykum. Videoni nimaga men qisqa-qisqa qo'yayotganimni sizlarga tez-tez tushuntirib beradigan bo'lsam, uni qarab turinglar. Bir kishilik qilaman, o'zim o'ynab ko'rdim. Odam yetmay qolyapti-da, men bu MSMS'ni qanaqali talpali joylarda, to'rga uy yoki to'rga to'r chiqadigan joylarda o'sha danli momentlarda o'zini ko'rsatayotgan hali xarakterini ko'rsatib berishga harakat qilyapman men sizlarga barcha qurolda. Fenikni, MSMS'ni, KQ9 o'shanaqa M9 o'shnaqalarni ziborkalarni ko'rsatib chiqib harakat qilaman o'shnaqalarni ko'rsatishga. O'shanga video qisqa kesilgan bo'lgan bo'lsa hayron bo'lmanglar. Men o'zim kerakli joylarini, talpa joylarini kesib videoga qo'yaman. Shunaqa narsa do'stlar. Xo'p do'stlar, hamisha o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Shu gapimda keyingi videolar ham xudo xohlasa shunaqa kesilgan holatda chiqadi. O'shanga hayron bo'lmaysizlar deb shuni aytib qo'yapman. Hamisha o'zlaringizni ehtiyot qilinglar, sog' salomat bo'lib yuringlar.